Elektr energiyasi bebaho ne'mat. Undan oqilona foydalanish nafaqat oilalar byudjetini tejash, balki elektr quvvatini barcha iste'molchilarga bir me'yorda yetkazib berish va nosozliklarni oldini olish bilan birga yuklamalarni kamaytirish imkonini beradi. Birgina ostona xatlab chiqayotib o'chirilgan chiroq, konditsioner va boshqa maishiy texnikalar viloyat, respublika miqyosida millionlab, hatto milliardlab mablag'lar tejalishiga olib keladi. Shunday ekan, har birimiz o'z xonadonimizda oddiy tejamkorlik qoidalariga amal qilsak, ayozli kunlarni betalofat o'tkazib olishimiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan, tashqariga chiqayotganingizda chiroqlarni o'chirishni aslo unutmang. Ehtiyoj bo'lmaganida maishiy texnikalardan foydalanmang. Foydalanib bo'lganingizdan keyin esa ularni tarmoqdan uzishni unutmang. Uyingizdagi yoritish chiroqlari va boshqa elektr jihozlarining tejamkor tasnifdagilaridan foydalaning. Imkon qadar harakat datchigi mavjud bo'lgan yoritish tizimlarini o'rnating. Shundagina siz elektr energiyasi uchun me'yordan ortiq sarf xarajatlarni amalga oshirishingizni oldi olinadi. Ayni chog'da yurtimizda katta mehnatlar asosida yaratilayotgan elektr energiyasidan oqilona foydalanishga munosib hissangizni ham qo'shasiz.